Luiza Rasulova. Ushbu videoda siz Luiza Rasulovaning hayoti va uning atrofida bo'layotgan mish-mishlar va aktrisaning muvaffaqiyatli yo'li bilan tanishishingiz mumkin. Luiza Rasulova yorqin o'zbek estradasi yulduzlaridan biri. Mahalliy va shou-biznesdagi eng mashhur va muhokama qilinadigan odamlardan biri hisoblanadi. U iste'dodli kino yulduzi, teleboshlovchi va to'y tadbirlari boshlovchisi hamdir. Bir necha yillik ijodiy faoliyati davomida go'zal aktrisa o'zbekistonlik muxlislarining qalbidan mustahkam joy olgan. Yoshlik va bolalik davri. Luiza Rasulova 1995-yil 24-aprelda Toshkent shahrida tug'ilgan. Aktrisa oilasining san'atga hech qanday aloqasi bo'lmagan, ammo ular Luizaning aktyorlik universitetida o'qish istagini qo'llab-quvvatlaganlar va unga doim yordam berib kelishgan. Luiza o'smirlik davridanoq o'zining go'zalligi va nafis qomati va xulq-atvori bilan tengdoshlaridan sezilarli darajada farq qilgan. Bo'lajak yulduz o'rta maktabda o'qiyotgan paytlaridayoq o'zbek shou-biznesida o'z o'rni uchun kurasha boshlagan. Rasulova tadbirlarni tashkil etish va o'tkazishda ishtirok etgan. Luizaning xulq-atvori va o'zini tutishidan kelib chiqib, uni to'y tadbirlariga taklif qilishni boshlagan. 2013-yilda Luiza o'rta maktabni tugatgan va keyin Kiyevda o'qishni davom ettirib, Milliy universitetining aktyorlik bo'limiga o'qishga kirgan. U o'zbek, rus, ukrain tillarida yaxshi bilgan. Keyinchalik aktrisa o'z karyerasini qurishda buning foydasi tekkan. Luizaning birinchi muvaffaqiyati uning "O Maryam, Maryam" filmidagi rolini ma'qullaganidan keyin kelgan. Ushbu filmda u afsonaviy aktyorlar jamoasiga qo'shilgan. Luiza bilan birgalikda bosh rolni ijro etgan o'zbek xonandasi Shahzoda filmda suratga tushgan. Yosh aktrisa Ulug'bek Qodirov, Nargiza Salmonova, Yayra Abdullayeva kabi aktyorlardan aktyorlik mahorati bo'yicha ko'nikmalar olgan.